Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz cho'l zonasining tuproqlari. Bugungi mavzuyimiz quyidagi rejalardan iborat. Birinchi reja cho'l tuproqlari tarqalishi, tabiiy iqlim sharoitlari. Ikkinchi reja qumli cho'l tuproqlari klassifikatsiyasi. Uchinchi reja qumli cho'l tuproqlardan qishloq xo'jaligida foydalanish. Bugungi mavzu yuzasidan quyidagi tayanchsiz va iboralarni keltirganman. Bular çöl tuproqlari, barxan qumlar, karbonatli yig'ilma, changli loyqa zarrachalar, kapillarlilik, temir dog'lar va kalmataş. Qumli çöl tuproqlari çöl zonasining avtomorf tuproqlari qatoriga kirib, O'rta Osiyoda jumladan Qoraqum, Qizilqum, Qarshi cho'llari, Mirzacho'l, Sherobod vodiysi, Buxoro vohasi, Farg'ona vodiysi, G'arbiy Kapetog' Tog'oldi tekisliklarda va boshqa sazot suvlari juda chuqur joylashgan maydonlarda keng tarqalgan. Qumli cho'llar ikkita tipdagi qumtepalar va qumbarxanlar kabi hosilalardan tashkil topgan. Bundan tashqari, toshloq cho'llar, taqirlar, tuzli qatqaloqlar, sorlar, qoyalar va toshlar sirtining oftobdan qorayish jarayonlari ham zonal hosilalar hisoblanadi. Cho'llarda qumli maydonlarning ustunligi haqida noto'g'ri tushunchalar mavjud. Odatda cho'llar faqat qumlardan iborat deb tasavvur etiladi. Bu esa anglashilmovchilik. Qumlar chinonchi katta maydonlarni egallasa ham, ammo ko'pchilikni tashkil etmaydi. Shu bilan birga, subareal cho'llarda qumlar ham tarqalgan. Kimberning 1974 ma'lumotiga ko'ra, 74 yildagi ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi hududining 70 foizdan ko'prog'ini cho'l zonasi tashkil etib, uning 40 foizi qumtepalar, o'simliklar o'smaydigan yoki ularning siyrak namunalari mavjud bo'lgan tuziydigan qumlar tashkil etadi. Qolgan maydonlari esa surqo'ng'i, tusli tuproqlar, taqir va taqirli tuproqlardan iborat. Qumtepalar bular o'simlik qoplami bo'lmagan yoki juda kam nusxalari uchraydigan uchirilib yuriladigan qumlar hisoblanadi. Qumtepalarning hosil bo'lish sababi odatda qum barxanlarda noto'g'ri mol boqish natijasida o'simlik va tuproq qoplamining antropogen yemirilishi hisoblanadi. Barxan qumlari antropogen aralashuv bo'lmaganda mustahkamlanish, maxsus tuproqlar shakllangan qumtepalarga aylanib qolish qobiliyatiga ega. Qumlar mustahkam o'rnashib qolganda, ustki qatlamlarda gumus, karbonatlar va changli loyqa zarrachalar to'planib, to'zib ketishdan saqlaydi va saqlaydigan qatqaloqni hosil qiladi. Tuproq hosil qiluvchi jinslari bo'r, toshko'mir, sillur, neogen davrlarda paydo bo'lgan ohaktosh, qumtosh, slanes va loy kabi tog' jinslarining deluvial, praluvial va qadimgi daryo terasalaridagi alluvial yutqizıqlardan hamda zamonaviy eol qumlardan tashkil topgan. Cho'l zonasining iqlimi o'ta quruq bo'lgan sharoitda mayda zarrali tuproq ona jinslardagiga nisbatan qumli yerlarda tuproq paydo bo'lish jarayonlari boshqacha kechadi. Nega? G'ova qumli jinslarda tuproq profili uncha yaxshi shakllanmagan va nisbatan yosh tuproqlar hosil bo'ladi. Genetik gorizontlari shakllangan va yaxshi ajralib turadigan tuproqlar asosan chang zarrachalari ko'p bo'lgan qumlarda va o'simliklar yaxshi rivojlangan sharoitlarda yuzaga kelib, mana shunday tuproqlar cho'l tuproqlari, qumli tuproqlarni hosil qiladi. Qumli tuproqlarning kelib chiqishida ularning atmosfera yog'inlari suvlarini deyarli to'liq va ancha chuqurlikka qadar o'tkazishi muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Jumladan Qizilqumda uncha ko'p bo'lmagan atmosfera yog'inlari, ya'ni ularning miqdori 80-120 mm tashkil etib, hatto tuproqning 1-1,5 metrga qadar singib, tuproqni namlab boradi. Vaholanki mayda zararli tuproqlarda bu ko'rsatkich 40-50 cm'dan oshmaydi. Yer usti qurigandan keyin ancha chuqurga qadar singib borgandan tuproqda yaxshi saqlanib qoladi va asosan transpiratsiya uchun sarflanib qolinadi. Qumlar o'ziga xos issiqlik rejimiga ham ega hisoblanadi. Harorat o'ta yuqori va o'simliklar siyrak bo'lgan sharoitda
kum yüzeyi 60-80 gradusgacha qiziydi. Qumlar issiqning yaxshi o'tkazganligi sababli kunduzi muayyan chuqurga qadar qizib, kechasi esa tez sovuq qoladi. Natijada buxsimon suvning termik kondensatsiyasi tufayli tuproqda ancha miqdorda qo'shimcha nam, ya'ni gektariga 600 metr kub metrgacha suvni o'zida to'plab qoladi. Qumli tuproqlarning kapillarligi kam bo'lganligidan 30-40 cm'dan 100 cm'ga qadarli bo'lgan qatlamda doim nam to'planib turadi. Shuning uchun qumli cho'llarda o'simliklar yaxshi o'sib, rivojlanadi va ularning turlari ham xilma-xil hisoblanadi. Bahorda qum betini efemeroidlar qalin qoplagan bo'lib, may oyiga borib issiqdan qurib qoladi. Bundan tashqari qumlarda ko'p yillik xilma-xil butalar, masalan, qum akasiyasi, sho'ra, saksovul singarlar yaxshi o'sib rivojlanadi. Bu o'simliklarning chuqurga o'sadigan ildizlari qum qatlamlaridagi nam va suvlardan yoz davomida samarali foydalanish mumkin. O'simliklar qoplami yaxshi rivojlanganligi sababli tuproqda tushadigan har yilgi o'simlik qoldiqlari ham ancha ko'p. Ammo bu organik qoldiqlar tuproqda nihoyat jadal rivojlanadigan mikroorganizmlar ishtirokida qisqa davrli bahor oylarida tezgina parchalanib qoladi. Shuning uchun qumli cho'l tuproqlarida gumus juda kam to'planadi va tuproq profili esa soddaroq tuzilgan bo'ladi. Qumli cho'l tuproqlarining morfologik tuzilishi. Morfologik A qatlami gumusli va kuchli chimlangan gorizontli bo'ladi. Odatda biroz pastda, ya'ni ustki qismi 5-6 cm qalinlikdagi shamolda to'zg'iydigan sochilma qumli kul rang va sur rangli qatlamning ostida hosil bo'ladi. Qalinligi 5-6-20-30 cm bo'lgan bu chirindili gorizontda iloqning chirmagan ildizlari ko'p to'planadi. Ildizchalar atrofida marjon shodasi singari tizilib turadi. Ya'ni marjon shodasi singari tuproqning chidamsiz struktura bo'lakchalari mana shu ildiz atrofida to'dalanib qoladi. Qumli tuproqlar profilining o'rta qismida, ya'ni B qatlami ba'zan chang va gilli zarrachalar biroz ko'proq to'plangan bo'ladi. 20-30 cm chuqurlikda esa o'ziga xos biroz qizg'ish tus yuzaga kelib, bu qatlamning A qatlamdan o'zgarishi, ya'ni o'sha nimadan farqini ko'rsatib turadi. Bu jarayon temir gidroksidining suvsizlanishi bilan bog'liq hisoblanadi. Karbonatlar odatda yoyilib turgan oq dog'lar shaklida ajralib turadi. Bundan bilish mumkinki, bunday beqatlamda karbonatlar borligidan dalolat beradi. Ko'pincha 3-50 cm chuqurlikda karbonatlarning temir dog'lari bo'lgan zich konkretsiyalari ham uchrab qoladi. Bu gorizont g'ovakoldagi zichlangan ona jinslar, ya'ni o'sha holat C ona jinsiga o'tib qoladi. Kam to'zg'iydigan va zichlangan jinslardagi qumli cho'l tuproqlari asta-sekin sur qo'ng'ir tusli cho'l tuproqlariga aylanib qoladi. Xo'sh, cho'l tuproqlaridan qishloq xo'jaligida foydalanish. Cho'l tuproqlaridan qishloq xo'jaligida butun MDH mamlakatlarida ham bunday tuproqlardan qishloq xo'jaligida foydalanib kelinadi. Ya'ni qumli yerlar maydoni MDHda qumli yerlar maydoni 64.073 million gektarni tashkil etib, qishloq xo'jaligida shundan 34.128% foydalaniladi. Haydaladigan yerlar 97.3 ming gektarni, ya'ni 0.15% tashkil etib, mana shu nima haydaladigan yerlar hisoblanadi. O'zbekistonda qumli cho'llar maydoni 1572 ming gektar bo'lib, kuchsiz ko'chib yuradigan va ko'chmaydigan qumlar maydoni esa 12.4 million gektarni tashkil etadi. Qumli cho'l tuproqlari tarqalgan maydonlar chorvachilikda, ya'ni aynan chorvachilikning qo'yichilik sohasida keng foydalanib kelinmoqda. Ammo keyingi yillarda O'rta Osiyoning qadimdan sug'orilib kelinadigan zonalarga tutash maydonlarda qumli cho'l tuproqlari intensiv ravishda o'zlashtirib kelinmoqda. Hozirda qumli cho'l tuproqlari Qarshi cho'li, Mirza cho'l, Buxoro vohasi, Farg'ona, Sherobod vodiylarida o'zlashtirilgan. Ancha maydonlari esa paxta, g'alla, beda va boshqa madaniy o'simliklar yetishtirishda foydalanib kelinmoqda.
Qumli tuproqlar deflyatsiyaga uchraganligi, relyefi murakkabligi va unumdorligining ancha past, ya'ni gumus va oziqa moddalarining juda kamligi bilan fizikaviy xossalarning noqulayligi tufayli ulardan foydalanayotganda qator o'ziga xos kompleks agromelioratsiya tadbirlar tizimasini qo'llash talab etadi. Ya'ni qumli tuproqlarning suv yetkazuvchanligi nihoyatda yuqori va nam sig'imi past bo'lganidan tuproqning ana shu suv xossalarini yaxshilashga qaratilgan qator usullardan foydalanish lozim. Shu maqsadda dallarga sug'orish suvlari bilan birga loyqa yuborish yoki sun'iy ravishda gilli tuproq solish, ya'ni buni kalmataj usuli ham deyishadi. Ya mana shu usulni qo'llash yaxshi samara beradi. Bundan tashqari ekinlarni yog'imlatib, yomg'irlatib sug'orishga alohida e'tibor berish lozim. Shu usulda sug'orilganda o'simliklarning o'sish davrida tuproqda mo'tadil miqdorda nam saqlanib qolinadi. Tuproqdan suvning filtrlanib ketishini va bug'lantirishini kamaytirish lozim. Va kanallarni betonlash, sug'orish uchun suvni yopiq latoklar va quvurlar orqali yuborish kerak. Bundan tashqari, qumli tuproqlar gumusga va turli oziq moddalarga kambag'al bo'lganligidan organik va mineral o'g'itlardan keyin foydalanish lozim. Ko'p yillik o'tlar ekish zarur. Qumli tuproqlarning shamol ta'sirida to'zg'ishi, ya'ni deflyatsiyaga uchrash jarayonini oldini olish va bunga qarshi chora-tadbirlarni amalga oshirish muhim ahamiyatga ega. Shu maqsadda baland poyali o'tlardan kulislar yaratish, ixota daraxtzorlari barpo qilish, kimyoviy vositalardan foydalanib tuproqni mustahkamlash yaxshi samara beradi. Tajribalardan ma'lumki, kompleks tadbirlar o'tkazilgan qumli cho'l tuproqlari maydonlaridan ekinlardan, madaniy ekinlardan yuqori hosil olish ham mumkin. Qumli cho'l tuproq unumdorligini oshirish uchun quyidagi tadbirlarni amalga oshirish kerak. Birinchisi, o'tlar, ko'k, massa o'tlar, sideral ekinlarni ekish lozim bunday tuproqlarda. Ikkinchisi, yerga organik o'g'it solish, ya'ni organik o'g'itlardan torf, kompost, mana shu xildagi organik o'g'itlarni ko'proq qo'llash lozim. Keyingisi mineral o'g'itlar. Mineral o'g'itlardan azotli, fosforli, kaliy o'g'itlarni, undan tashqari murakkab o'g'itlarni, qo'sh o'g'itlarni, o'g'itlarni solish ham yaxshi natija beradi. Va keyingi jarayonda esa polimerlardan foydalanish. Mana shu polimerlardan foydalanganda uning fizik mexanik tuproqlarning bunday noqulay bo'lgan, cho'l tuproqlarida noqulay bo'lgan mana shu xossalarni yaxshilashga olib keladi. Va oxirgisi cho'l tuproqlarida yaxob, qishda yaxob suvi berib va atrofida tarqalgan zovurlarni chuqurlashtirish lozim. Negaki, mana shu chuqurlashtirilmasa agar suv sathi yuqoriga ko'tarilgan sari suvda oson eriydigan tuzlar ham kapillar naylar orqali yuqoriga harakatlanib, bug'lanib, tuproqni shirlanishiga olib kelishi lozim. Olib kelishi mumkin. Bugungi mavzuyimiz mana shu qisqacha aytib o'tilgan ma'lumotlardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.